Shavkat Mirziyoyev triumviratning bir a'zosini chetlatib, o'z hokimiyatini mustahkamlashga kirishdi. Prezident Mirziyoyev hokimiyatni bosh vazir o'rinbosari Rustam Azimov va Milliy xavfsizlik xizmati rahbari Rustam Inoyatov bilan bo'lishga majbur bo'lib kelayotgan edi. G'arb tomonidan O'zbekistondagi islohotlarning bayroqdori sifatida ko'rib kelingan Azimov endilikda chetga chiqib qoldi. Hokimiyat tepasida qolayotgan ikki kishi o'rtasida taranglik mavjud. Inoyatov iqtisodni liberallashtirish, so'mni erkin konvertatsiyalashda Mirziyoyev bilan ham fikr emas. Azimovga shaxsiy xo'jaliklarini tovuq va limon ko'chatlari bilan ta'minlash kabi jo'nroq ishlar yuklanmoqda. Qishloqda yashagan hamma xonadon 100 ta tovuq boqishi majbur. 100 ta tovuq eng kamida 50 ta tuxum beradi. 10 tasini o'zi yeb, agar har kuni 40 tadan tuxum sotsa ham kam ta'minlangan oila bo'lmaydi o'zi. Bu ertangi iqtisodiyotimizning barqarorligi bo'lsin.